xalqimiz uchun ajoyib yangilik. Endilikda hamyonbop va 1 yil kafolatga ega bo'lgan mikroavtobuslarni China Motors avtosalonidan xarid qilishingiz mumkin. Sizga Jack, Photon va boshqa turdagi kompaniyalar bilan hamkorlikda 50 xil turdagi mikroavtobuslar full komplektatsiyasida yetkazib beriladi. Hoziroq ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling va to'liq ma'lumot oling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfoli. Isroilni Yedio Tahranot agentligini xabar qilishcha 22 iyul kuni Moskva vaqti bilan 23:55 da Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyahu o'tirgan samolyot Vashingtonga kelib qo'ngan va Netanyahu kelasi olib oldim Biden bilan uchrashuv uchun Oq uydan rad javob olgach, Kamala Harris bilan keyin esa Qo'shma Shtatlarni bo'lg'usi prezident Donald Trump bilan uchrashuv so'ragan. Bu paytda esa Kamala Harris o'tirgan samolyot Air Force 2 Biden koronavirusdan davolanaman deb ketgan Delaware shtatini Wilmington shahriga parvoz qilgan. Kamala Harrisni Delawarega Biden uyiga favqulodda parvoz qilishiga esa diqqat qilamiz. Kapitoliy binosida Qo'shma Shtatlar bayrog'ini tushirilishi bilan Congresswoman Lauren Boebertni Oq uyga trivogali qo'ng'irog'i sabab bo'lgan. Washington Post agentligiga ishonilsa, 22 iyul kuni tunda Congresswoman Lauren Boebert Oq uydan Bidenning o'limi to'g'risida xabar tarqalgani shu boisdan Bidenning tirikligiga isbot ko'rsatishlarini talab qilgan. Congresswoman Lauren Boebertga ko'ra, Biden o'zini o'zi izolyatsiya qilgandan beri uni hech kim ko'rgan emas. Ijtimoiy tarmoqlarda ham Biden o'z faolligini butunlay to'xtatgan. Eslatib o'tamiz, amerikalik bir qator jurnalistlar, xususan Brad Bayer bilan Dana Perino ham 22 iyuldan 23 iyulga o'tar kechasi Oq uyiga qo'ng'iroq qilib, Baydenning o'limi sabablarini so'ragan. Oq uy matbuot kotibi Karin Jean-Pierre esa jurnalistlarga Baydenning vafot etmaganini bildirsa-da, Qo'shma Shtatlar prezidentini tirik ekanligi to'g'risida hech qanday isbot taqdim qila olmagan. Jurnalist va boshlovchi Dana Perinoga ko'ra, Baydenning yaqin orada olingan videosi yoki surat ham yo'q. Oq uy Baydenning bayonotlari-yu, uni boshqa e'lonlarini tarqatishda faqat va faqat eski video yozuvlar bilan fotosuratlardan foydalanmoqda. Ustiga ustak 22 iyuldan 23 iyulga o'tar kechasi Kapitoliy binosidagi Amerika Qo'shma Shtatlarini bayrog'i tushirildi. Oq uyning matbuot kotibi Karin Jean-Pierre Washington Postga ko'ra, bayroqni tushirilishini ham izohlab bera olgan emas. 22 iyuldan oldin bilmaganlar uchun eslatma, Kapitoliydagi bayroq 9 iyul kuni texaslik siyosatchi Jackson Lee'ni o'limi munosabati bilan ham tushirilgan edi. Xullas, ayni paytda aniq sanalarda 23 iyul kuni tonggi holat bo'yicha Qo'shma Shtatlarda prezident Jo Baydenning o'limi haqida fojiali va shov-shuvli xabar tarqalmoqda. Ammo hozircha Baydenning o'limini yoki uni tirik ekanini tasdiqlovchi hech qanday ma'lumot oshkor qilingan emas. Biroq shunisi ma'lumki, Yaman bilan Suriya va Livanni Falastin kabi qonga botirib mazkur 3 mamlakat yerini Isroilga qo'shib olishni orzu qilgan Netanyahu Baydenning o'rniga Kamala Harris bilan uchrashgan. Lekin Kamala Harrisni Netanyahuga Yaman, Suriya va Livanni butunlay bosib olib, 3 mamlakat aholisini yoppasiga qirg'in qilishga ruxsat bergani to'g'risida hech qanday axborot yo'q. Aniqrog'i Kamala Harrisni Netanyahuga javobini endi faqat va faqat Netanyahu Tel-Avivga qaytib borgandan keyin Sahalni harakatidan bilishimiz mumkin bo'ladi. Isroilni Yerusalem Post agentligini 22 iyul kungi xabariga ko'ra, Isroil hukumati bir hafta oldin boshqa hududlardan sarson sargardonlikdan so'ng o'z ona shahriga qaytgan Xon Yunus aholisini yana shaharni zudlik bilan tark etishga chaqirgan va aholini shahardan chiqmasdan oldin Xon Yunusni bombardimon qilishni boshlagan. Al-Hadad agentligiga ko'ra, Isroil G'azo sektori aholisiga shu tartibda to'g'rirog'i oldin u yerga keyin bu shaharga ko'chirish orqali yo'lda qirg'in qilish taktikasini qo'llamoqda va uni bu taktikasi umuman himoyasiz bo'lgan bechora aholi uchun halokatli ta'sir qilmoqda va Isroil bir kunda G'azo sektorida kamida 100 nafarga yaqin kishini o'ldirmoqda. Yaralanganlar esa tibbiy yordam yo'qligi bois yaralangan joyda ko'p qon yo'qotib o'lim topmoqda va Isroil endi G'azo sektorida qo'llagan strategiyasini Livan, Suriya
Suriya va Yamanda ham qo'llashga harakat qilmoqda. Netanyahu esa aynan shu qonli ruxsatni olish uchun Washingtonga yetib bordi. Tarixda qoshiq nimaligini bilmagan, ammo hozir neft va dunyodagi musulmonlarning sadaqasi sababli haqiqiy tilladan quyib ishlangan qoshiqlarda ovqatlanayotgan arablar esa hali ham sukut saqlashda davom etmoqda. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.